Do'stlar, bilan do'stlar, videoga boshqa kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Yonimda Max. Salomlashib qo'y, bu bizani yangi odamimiz. Hammaga salom do'stlar, sizlar bilan Max. Да, okey do'stlar, bugun biza challenge olmoqchimiz. Qanday challenge ishlami? Bugun biz mana shunda bir-birimizni tagimizni qazib yuboramiz. To'g'rimi, Max? What the fuck? 1 2 3 boshlan. To'xta, to'xta. Hozir, hozir. Bir, bir. Ana bo'ldimi? Max yutadi deb o'ylasangizlar, like bosinglar, men yutaman deb o'ylasangizlar, obuna bo'linglar. 1 2 3. Ana, jillod. Chiqish kerak. Ay, jillod. Mana ko'rganlaringizdek Max yutdi. Ikkinchi raund ham bor. Qani unda biz ikkinchi raundga o'tamiz. Hozirgisi ikkinchi raund. 1 2 3 Max boshlaymizmi? Ha. Bo'ldi. 1 2 3. Tagingni qazamiz. Max keyboardga. Max, bu safar men utdim. Men bu safar men utdim. 1-1 bo'ldi. Endi biz finalga o'tamiz. Go! Mana do'stlar, endi final. Qani endi kim yutadi? Like bosib kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Qani Max, gapir sen ham. Max yutadi deb o'ylasangizlar, like bosib qo'yinglar, Master deb o'ylasangizlar, obuna. Да, okey. Qani 1 2 3 boshladik. Max ketdi. Voy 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 voy. Voy, yana bir marta o'ynaymizmi? Do'stlar, mana biz boshlaymiz. Like bosinglar, просто obuna bo'linglar. Mana Max hozir 4-raund bo'ladi. 1 2 3 Max degani. Maraz. Bitti meni do'stlar bu. Xo'p, 1-1 bo'ldi. 2-1 bo'ldi do'stlar. Bu meni utdi. Xo'p, sizlar bilan men Master bo'ldim. Kelgusi videoda ko'rishguncha xayr sog' bo'linglar. Sog' omon bo'linglar. Xayrlashib qo'y. Xayr. Xayr do'stlar.